Assalomu alaykum hurmatli do'stlar. Assalomu alaykum Sardor aka. Assalomu alaykum Otabek aka. Yaxshimisiz? Rahmat, rahmat. Mana shunaqa bir tarixiy onlar, hozirda eng birinchilardan bo'lib shunday yangi albomlarni sovg'a qildilar. Sardor aka, katta rahmat sizga. Birinchi bo'ldingiz. Sizni juda ham hurmat qilamiz va shu albomni eshitib bir baho berasiz degan niyatda mana birinchi bo'lib sizga hadya qildik. Katta rahmat. Katta rahmat sizga. Bilasizmi, Sardor aka? Endi sizni tanishtirish kerak ham yo'q, chunki hammamiz taniymiz, hammamiz hurmat qilamiz va man hozirda Amerikada o'zim yashayman, Angliyada o'qiyman. U yerda hamisha storiyangizni so'rashadi, chunki juda ham ashulalaringizni mazza qilib tinglashadi, eshitishadi, avtobiografiyangizga qiziqishadi. Xudo xolasa kelajakda Buyuk Britaniyada, Londonda, qolaversa Amerika Qo'shma Shtatlarida konsert berish niyatlaringiz bormi? Albatta bor, albatta bor. Mana ayniqsa siz bilan ko'rishganimiz shunga juda ham yaxshi bir asos bo'ldi, yaxshi imkoniyat bo'ldi. Shu orqali mana muxlislarimizga murojaat qilamiz. Albatta Angliyada ham, Amerika Qo'shma Shtatlarida ham konsert qilamiz. Mana Otabek ham o'zlari bosh bo'ladilar. Yaqin kunlarda xudo xolisi boramiz va albatta sizlar bilan didor ko'rishamiz degan umiddamiz azizlar. Rahmat. Rahmat. Yana bitta narsa, biz komandamiz bilan bir Mr. Otabek TV degan kanal ochdik. U yerda Amerika Qo'shma Shtatlari, Yevropa va hozirda O'zbekistonning eng qiziqarli joylari, tarixiy obidalari, uchta tilda shu narsani qilamiz. Ingliz tili, rus tili, o'zbek tilida. Birinchidan ichki turizmni, tashqi turizmni rivojlantirish va eng asosiysi O'zbekiston yoshlarini dunyoqarashni kengaytirish va chet tillariga bo'lgan qiziqishlarni uyg'otish. Bizani kanalga, Mr. Otabek TV kanaliga qanaqa tileklar bor? Mr. Otabek kanaliga faqatgina omad, muvaffaqiyat, boshlagan ishlarida hamisha zafarlar yor bo'lsin. Juda ham chiroyli ish boshlashibdi. Xudo quvvat bersin va o'ylaymizki, xudo xolisa ularni miqyosi, ularni mashtabi, tinglovchilari, muxlislari soni tobora oshib boradi va sizlarga omad, muvaffaqiyatlar yor bo'lsin. Eng muhimi sog' bo'ling. Mr. Otabek kanaliga omadlar. Katta rahmat. Bu O'zbekiston Respublikasida xizmat ko'rsatgan artist, kelajakda Grammy TFlarini sovrindori Sardor Rahimxon. Rahmat. Rahmat sizga. Salomat bo'ling. Yaxshilik ko'rishingiz. Rahmat.